Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube ahli. Xudo xohlasa, bugun Bog'ot tumanimizdan karvich dosh narxlari bo'ladi. Bir qator ko'rib o'tamiz, necha so'm bo'lib turibdi karvichlar narxlari. Batafsil ko'rib o'tamiz. Qani, keling aka, assalomu alaykum. Ammo sana chaqqanmisiz, sog' salomatgina. Ne gap so'z bo'ldi karvichlarda, o'zgarish bormi, yo'qmi? Kervişler. Necha so'm bo'ldi? 1200 aytib turibmiz, kelishimiz. Kelishgan taqalgan narxini aytavering xalqqa. Do'kchagingizni. Mashina olsa 100 100 ekanmiz. 1100, ha? Ha, 1100. Bir karvich ko'rsatsak bo'ladimi? Bo'ladi. Olib bering, neriki bu? Shavatni kervich. Shavatniki, ha? Voy tufala. Bo'ldi, birini olavering. Standart ku bu. Bu ya toza texnologiyada chiqib turganimi ya bu? Yo'q, bu Ha? Shavatni o'ziniki. O'ziniki bu, ha? Avvalgi deymi shunda bu? 7 ga nechada bu? Uzinasi? 24. 24 7 bo'ladi dedi bu, ha? Ha. 24 7. 1200 so'm narx aytilib turibdi. Aytilishi 1200. Hava 1100 dan aytganingizda olib borib to'kasizlar, ha, mashinalar olsa. Bo'lib berish xizmatlari bormi? Bor. Доставка bor. Bor, ana доставка si bor ekan, bo'lib berish. Buning raqami shumi? Ha, telefon nomeri ne shu? Yine 33 93 280, ha, 93 285 15 15 45. Mashina nomerasi 567 mana. 570 67 ni egasi sizmi deb telefon qilaverasizlar. Kim buni egasi? Xayrulloh. Xayrulloh aka deb kattaroq odam, ejash telefon etmanglar yurtdoshlar. Kimga karush kerak bo'lsa, yana Xayrulloh aka deb telefon qilasizlar, ko'rib turgan karushlaringiz boradi. Доставка. Hammasi sizda. Ha? Ha? Ayting buni. Bular shu yoqdanikimi? Shavatni kervich. Shavatniki bular, ha? Ha. Доставка bor. Доставка bor ekan yana. Shu bir xil. 567 buni ikkisidan bir mashinmi ya bu? He? Ikkisidan bir mashin yine. Karushlari ko'rib olasizlar. Siniq piniq chiqami, chiqmaymi ichida? Chiqmaydi. Ha. Yine kime nechalar kerak bo'lsa olib boradi, sanab tushirib olib qolaverasizlar. Sonuna garantiya. Pulini to'laysizlar. Nechali chiqadi bir Kamazda? Buna 5,5 basıp qo'yamiz. 5,5 ming karush Kamazda zillanang. Bunda 4200 ga. Bu yoqda 4200 so'm, ne 4200 karush bosilgan. Zila. Nechalik desa, nechalik kerak desa. U ana u nerede o'radigan tosh necha so'mdan ekan, uni bilmadingizmi? Tog'doshi. Tog'doshi. He? 2 million 300 aytib turibdilar uni. Kamazini? Tamam, Kamazini. Yaxshi aytib turibdilar uni. Men yerda qolganda lekin qimmatroq edi u. 2 million 300 bormi? Amira доставка bor. Aytib. Olib borib do'ka shunda, ikki bilan do'kadi shunda. Kelishib to'kiladi, ha. Ha, uni ham ko'rsatib bersam bo'ladimi, egasi bormi, yo'qmi? Asa rahmat e'tibori uchun, ma'lumot uchun. Yana buni ham ko'rsatib beramiz. 2 million 300 dedi. Yana bilmayman lekin. Yine. Tog'dosh. Men lekin buni qimmatroq olmadim. Kamazini shu vaqtda bilmay necha so'm olmadim. Buni ham telefon nomerlari bor ekan. Yana kimga kerak bo'lsa 97 203 72 11. Mashina nomerasi 070. 070 ni egasizmi deb telefon qilasiz. Bemalol gaplashaverasizlar. Bularda yuk yo'q o'xshaydi. 88lik 092 0077. Buni nomeri ham 0077 ekan. Endi ichani o'tib doshni narxini bilamiz. Kuzatishda davom qilib turing. Chang bo'lib turibdi ekan. Hormanglar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Omon sana. Assalomu alaykum. Ishlar yaxshimi? Sog' salomatgina. Chaqqanmisizlar? Qani, kim tanishtiradi narxlar bilan? Keling, Kamaz sizdanmi? Bu zillami? Neden bo'lib turibdi? 200 deb 150 talab turibdi. 150. Bog'at ichinami yo boshqa yerlarami? Faqat ichi 150. 100 bo'lsa olmaymi? 50 so'm qaytasizmi? Boshi o'zi qimmat kelyapti. Bosh qimmat, ha? Yine zil. Bu nomerlaringiz ishlab turibmi? Yine shu nomerlar 99 352 03 49. Yine bu mashina nomeri 039 ni egasizmi deb telefon bosasizlar. Adingiz kim? Orhan aka deb telefon bosaverasizlar. Aytchi, seniki qaysi? Seniki ham 0077 lar seniki ha. Bekordir tug'lar. Hozir o'tib qaytdim. O'tgan safar video chiqmaganda bilding axir sababini. Kimdir birovlar so'kinib gaplatdi ekanda, shuning uchun chiqmadi. Yomon gap gaplatdilar-da. Eshit tushib qolibdi videoga. Ha, bu yerdan Ha. Kommentariyasi. Yo'q, kommentariya so'kkani yo'q, o'zi videoni chiqarmadim. Birovlar so'kinib gaplagan. Nomerini ko'rsatdim, mashina ko'rsatdim, mashina taqir turibdi. Bu kim? Ha, tag'dosh kimdan u? Tag'dosh bo'lsa, Ana, iridosh kimdan? Bizlardan bor. Necha so'm u? Bular 2 million 400. 300 dedi xona u jigit. 2 million 400. Kelishgan qarab, bu KAMAZda keladi. Katta KAMAZda 2 million 400. Aha. Kichkina KAMAZlar 2 million 300. To'rtta KAMAZda keladi ya. Yevroda. Bular 2 million 300 mi shunda? Hava. Bu mashinadagi 2 million 300 yine. Nomerlarni ko'rsatdim, doim egasi yo'q bo'lgani uchun aytdim. Bu kimdan bu? Qaytaverasiz, hammasida bor. Yine hammasinin nomeri bor, yurtdoshlar ko'pisining egasi yo'q. Dam olib yotibdi. Yine dosh 99 960. Yine bundan o'chibdi, 38 necha bu nomer o'chibdi bu. 38 94 ekan. 490. Aytaver o'zing nomeringni. 88. Hava. 92 0077. Liboy bir vajab borasan, karvish dosh nav desan. Hava. Ading kim edi? Adım Nasrullah. Nasrullah deb telefon bosaverasizlar. Bu zillar kimda? Egalari yo'q. Nomerlarni ko'rsatsak bo'ladimi aka? Bu yerdan kelmabdilar. Hali 99lik 964 7703. Yine bu mashina nomeri yine 893 mi bu? Havo. Egasizmi deb telefon aytasizlar. Kima zil kerak bo'lsa, kima qamoz kerak bo'lsa, yine Nasrullah ukamiz ham aytib o'tdi bunda. Senda zil ham bormi yo yo'qmi zil? Ha, bu senikimi? Ha, sen ham nomer o'zgardingda mana. Nömerim bor. Bu köne nömer. Bu ko'na nomer ekan yine. Tamam işte. Ko'rib turgansiz. 501 38 43. Mana nomerimiz kelibdi. Uning uchun hammasini bir xil aytib olmading endi buni. 473. Bu nechadan shunda? Bular şu 1 milyon 150 döküp tutmaz. 100 olsa olmuyor mu? Bağat içine. Center içine gelen geliş Ha, qaytib. Center içine 100 shunda. Ha? 100dan dökadilar yine. Necha kub oladi bu zil? Alt kubalar. 6 kub oladi. Kamazani? Amazon kub. Kamaz 10 kub. Yine bu vajin yuklagan necha so'm bo'lib turibdi bu traktor yuklagani? Traktör yükleyen su kolu mu? Ha. Ziller 35 Kamazlar 60 bin. Mana bir zila yuklagan 35 ming so'm, Kamazdan 60 ming so'm bilan yuklaydi ekan. Lekin mana bu ko'rsatavering hozir. Zo'r yukladi lekin. Yine doshlar. Ulug'li kichiklar har xili bor, ko'rib turganingizdek. Salom alaykum, bormi? Nera chiqib ketdi xudo xolasa? O'chir, ay, o'chir, parpari o'chir. 97lik 363 80 30. Hozir mashina nomerini ham ko'rsatib beramiz. Traktorning shokumi tushib turibdi 710. Bu nomeringiz ishlab turibmi? Постоянно ishlab turadi ular. Nera gitti? Kumbadaqa Kumbadaqa. Necha bo'lib turibdi zil? 1 million 150 berdik abi. Kumbadaqa. Sentra necha bag'atni ichine? Sentra 1 million 100 beramiz. Ana, rahmat aka. Bu siz eng arzoni siz aytdingiz lekin. 710. Ina. Telefon aytaverasiz. Adingiz kim edi ey sizni? Qancha to'ldirdi lekin. Ina telefon nomeri. 710 nega sizmi deb ko'rsatadi. Telefon aytaverasizlar. Adingiz kim edi sizning? Mansur aka deb telefon bosaverasizlar. Xudo xolasa. Kim edi? Kamazan bormi sizda? Amazon bor. Ana, Kamazan bor, Zilan bor. Kim? Kim? Kamaz ha? Buni bo'lib bersangiz necha bo'ladi? Yarmini, yarmini necha so'm Yarım berasiz? zil 680 taşıyız. 680 so'm ha? 650 680 taşıyız. Yoluna qarab. Kimga nechalik kerak bo'lsa telefon aytaverasizlar. Qo'sha desa qo'sha ham yuklab boraverasizlarmi? Ikki kepcha, uch kepcha. Yok, kepçe özel gelmek. Ha, ular o'zi ha, kepchasi. Ha, yurtdoshlar. Ina, dog'i bu ne? Nerikadi bu? Qoratog' ekan emas, ha? Ko'rsatib bersam bo'ladimi bu yoqlarni? Yana Qoratog'ni toshi yuklagandan keyin yana yig'nab qo'yadi ekan traktor. Baroqda durmasak traktorni sasi tushib turibdi. Par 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 qilib. Yana. Uyib tashlabdilar lekin bu yerda. Tog'ni ko'rdingizlar axir. Bu meydanaqa o'xshaydi. Buni ham ko'rsatib yuboraylik. Bu meydanaqa ekan salginakina. Maydanash bo'ladi. Nega? Ha, stashkaga. Ko'rdingizmi? Yuklab qo'ygandan keyin akkuratно qilib yig'nab qo'yar ekan. Nomerlar ishlab turibmi? Oynadan buni nomerini ko'rib turganingizdek. Mana tepadagi raqamlarga telefon qilib so'rayverasizlar. Akkuratni qilib. Avvallar ya to'proq qo'shiladi dag'i deydilar, hozir u gaplar yo'q endi. Boradi, uyingizga telefon etasizlar, yoqsa olasizlar, yoqmasa qaytarib beraverasizlar. Hurmatli kuzatuvchilar, dosh bu yon taraflardan bor edi. Dosh ko'p. Lekin akkalish qiyin bo'lib turibdi deydi. Qiyin bo'lganligini sabab ham bor. Chunki yo'llar uzatilib turibdi. Katta mashinalar yurishi qiyinroq. O'tgan haftada ziyoratga borganda o'zim shaxsan ko'rib keldim. Doshni yuklaydigan yerda zavod ko'p, lekin doshni maydalab turgan. Lekin yo'l yomon. Beton bo'lib turibdi yo'llar. Shuning uchun kelish qiyin. Ham tarazi qo'yilgan yo'llar. Falon tonnadan ziyodini o'tkazmaydi. Hay, mana qarang yo'lda tarazini oldilarmi yo bormi hali? Olmaydi uni, ha? Men o'tgan safar shuna borib keldim. Ha, u yerda dosh zavod ko'p ekan ku. Bo'laklab yuklaydigan maydalar. Sizlar taraflar bormaysizlarmi yo? Ha, ikkalib borasizlar. Ha? Az doldur bekler, 100 metre, yarım metre bekler. Zavod ko'p ekan odamdan, lekin yo'llarda qurilish bo'lib turgani uchun ham ya tarazi gapi yomon o'xshaydi. Adam şu yol için ötüp tuttum. Yo'l uchun. Ukam oynadagi nomerlarni ishlatib turibmi? Necha so'm bilan bir KAMAZ yili to'ldirgani? 35 so'm. KAMAZ ne? Sen kim yaxshimisan? 60 so'mmi? Dosh boshqa paytda yine. Ana. Boshqa yerga chiqib ham nima ishlaysanmi? Chaqirsalar? Ha? Tramvay ikkisi bor bunda. Ha, ikki traktor bor, ha? Aytasan nomeringni aytib ber. Shundan besh bu aynada. Yana og'zakam aytaman. 77lik Hava. 016 85 82. 77'lik 06 016 85 82. Tamam. 82. yilmisan ya? Yo'q. Ading kim? Bunyodbek. Bunyodbek deb telefon bosarlar. Yaxshi brat, sog' bo'ling. Savdangizni bersin. Yana yo'l yo'lakay. Dosh bozoridan ham yozib oldik. Videosi ertaga juma kuni chiqadi. Yaxshi uka. Sog' bo'l. Ishlaringga rivoj. Yaxshi. Shu nomerlar seniki, ha? Sen vana borasan, bormaysanmi mollara? Vana dosh akkamaga. Zavod ko'p nima uchun baholar tushmay turibdi bunchalik? Yo'lda o'tish qiyin. Qiyin turibdi, qurilish bo'lib turgan ekan. Boshqa deydi. Do'ppa to'g'ri tuni o'zim ham shuna ziyoratga bordim-da. Ana u yerda ana katta mashinalar ketib boradir isha. Nasi ketdi. Hey, ko'chalar chang'ib yotdi ekan ana. Ko'rib turganlaringizdek shu mashinalarda keladi.